Zeekr 001 avtomobili 2024 yil ishlab chiqarilgan, U pozitsiyasi. Рестайлинг, краска lar абсолютно top toza, qirilgan, ezilgan, chizilgan joylarni ko'rmadik. Kuzov qismi полный бронеплёнка qilingan. 0 dan 100 gacha 3 sekundda chiqadi. Запас ход i 656 ta, 789 ta ot kuchi bor. O'zini фирменный diska balonlarda, 22 размер da balonlar yaxshi holatda turibdi. Лобовой lariga tosh tegan, darz ketgan joylarni ko'rmadik. Солнцезащита lar qo'shgan ekan, lidarlari bor. 720 mi, 360 mi, shunaqa gradus kamera, слепой зона, тонировка, безрамочный oyna. Тонировка siga ham 11 oy 27 kun bor ekan. Orbit salon. Salonlari ham yaxshi holatda turibdi. Матовый, urinib ketmagan. Газовый panorama, русификация, sim karta, hamma programmalar qilib qo'yilgan. 18 ming kilometr yurgan, head-up, to'rtta teshuvda доводчик lari bor. Salonlari yaxshi holatda, urinib ketmagan, pnevmalarigacha bor. N full pozitsiyasi, U pozitsiyasi, 2024 yil, 18 ming kilometr yurgan Zeekr 001 ni olib maza qilib haydashingiz uchun bor yo'g'i 46 600 ga beraveramiz. Bosib yuboringlar.